Assalomu alaykum do'stlar, siz Artech Uz kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda Premiere'da import va eksport haqida gaplashamiz. Undan oldin pastdagi obuna tugmasini bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Videolarimizda eng birinchilardan ko'rishni xohlasangiz, to'g'riroqcha tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Bo'lmasam biz darsligimizni boshlaymiz. Keling, eng birinchi yangi proyekt yaratamiz. Buning uchun new project ustiga bosamiz. Va proyektimizga nom beramiz. Biz Artech Uz deb nom beramiz. Siz ham o'zingiz xohlagan nomni berishingiz mumkin. OK tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, Premiere dasturini ham kirib oldik. Undan keyin mana proyekt bo'limiga o'tamizda videolarimizni mana shu yerdan import qilishimiz mumkin. Eng avvalo do'stlar, timeline ochamiz. Timeline ochish uchun esa undan oldin sekvens yaratishimiz kerak bo'ladi. Sizlarga maslahatim, videolaringiz qaysi formatda bo'lsa, o'sha formatdagi sekvens yaratishingizni xohlardim va maslahat berardim. Chat tugmasini bosamiz va bu yerdan sekvens yaratamiz. New item, sekvens. Yo'q bo'lmasam, sekvens yana boshqa xil yaratish usullari ham bor. Buning uchun fayl bo'limiga o'tamiz. New, ya'ni sekvens deb bosamiz. Mana do'stlar, uchinchi yo'li ham bor. Buning uchun proyekt bo'limidagi new item pastda new item nimasi bor? Logotip ostidagi belgi, o'shaning ustiga bosamiz va bu yerdan sekvens yaratishimiz mumkin. Mana do'stlar, sekvensni 3 xil yaratish usulini ko'rsatib o'tdim. Bu yerga sekvensga nom beramiz. Artech Uz. Siz ham o'zingiz xohlagan nomni berishingiz mumkin. Bu yerdan har xil sekvens shablonlari bor. O'zingizga kerakli shablonni tanlab o'chishingiz mumkin. Keling, biz flashli formatni tanlaymiz va OK tugmasini bosamiz. Mana do'stlar, timeline'ni ham ochib oldik. Endi bunga videolarimiz qayerdan olamiz? Videolarimiz do'stlar, proyekt bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan Ctrl I ni bosish orqali videolarni import qilishimiz mumkin. Yo'q bo'lmasam, fayl menyusiga o'tamiz, bo'limiga. Pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda import nimasi bor, tugmasi, uni bosish orqali videolarimizni import qilishimiz mumkin. Keling, breakda video tanlaymiz va import qilamiz. Открытni bosamiz. Ko'rib turganingizdek, videolarimiz import bo'ladi. Mana do'stlar, videolarni ham import qilib oldik. Endi buni montaj qilishimiz kerak. Buni montaj qilishimiz uchun sichqonchamizni o'ng tugmasini videoning ustiga bosamizda qo'yib yubormasdan timeline'ga olib kelib tushamiz. Keling, endi ozgina eksport haqida gaplashamiz. Montaj qilingan videolarni qayerdan eksport qilsak bo'ladi? Ya'ni terilgan, ya'ni montaj qilingan videolarni umumiy bitta fayl qilib chiqarish uchun fayl menyusiga o'tamizda bo'limiga. Bu yerdan export mana do'stlar, media, ya'ni buni Ctrl M orqali ham bajarsak bo'ladi. Klaviaturadan Ctrl M ni bosish orqali ham eksport qilsak bo'ladi do'stlar. Bu yerda eng ommalashgan formatlardan biri High 264 yoki bo'lmasam AVI. Bu yerda har xil formatlar bor, lekin ko'pgina qo'llaniladigan formatlardan biri bu High 264, ya'ni bu standart format hisoblanadi. Bu yerdan presetsdan videoyingizda raqamli formatini tanlashimiz kerak. Bu yerda YouTube 1080 Flash'ni tanlaymiz va eksportni bosamiz. Eksport bosishdan oldin ushbu montaj qilingan videoyimiz qayerda saqlanib bo'lishini ko'rsatishimiz kerak. Buning uchun name kiramiz, ana pastda bor Artech Uz proyektimizga nom berganmiz. Bu proyektimiz nomi. Ustiga ikki marta bosadigan bo'lsak qayerda saqlanib qolishimizni ko'rsatadi. Bu yerda o'zingiz xohlagan papkani tanlaysiz va saqlanibdi bosasiz. Mana yes tugmasini bosamiz. Men bosaman. Va bu yerdan eksportni bosadigan bo'lsak, videoyimiz eksport bo'ladi. Keling, endi videomizni eksport qilmay turamiz. Ozgina montaj qilaylik ushbu videoni. Bu yerga audioni qayerdan import qilamiz?
audio ham xuddi shunday do'stlar, ya'ni Merze MP3ni proyektimizdan ikki marta bosish orqali sichqonchamizni bu yerdan musiqa tanlashimiz mumkin. Men musiqani ham shu papkaga saqlanib qilgan sababi mana bu yerda musiqani tanlaymiz va открыть bosamiz. Ozgina montaj qilamiz. Videolarda kerel joyini bir yere terip çıkamız. Mana shu tariqa o'z videolaringizni montaj qilishlaringiz mumkin do'stlar. Mana do'stlar, import va eksport haqida ham gaplashdik. Agar videoyimiz sizga manzur bo'ladigan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Videolarimizni eng birinchilardan ko'rish uchun albatta qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan men Shahzodbek. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.